Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana, xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham bitkazib bo'ldik. Ishlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib o'taman. Ishlarimiz 08 MDFda bo'lgan. Chokko MDFda. Xudo xohlasa, lola fasonda. Ishlarimiz zamonlari, 3 tadan oshiq mashinalari bor. Karnizlari, фрамуга lari arka fasonda. Eshiklarimiz mana полный резинка da. Xudo xohlasa, laklarni ham ko'ryapsizlar. Original ayna bo'lib chiqqan. Ularimiz 8000 so'm deyapmiz kvadratini, xudo xohlasa объем ga qarab doriga ham kelishtirib bera olamiz. O'zbekiston bilan доставка miz bor. Manzilimiz Andijonda, vodiy bo'ylab o'rnatib berishimiz, xizmatlarimiz tekin, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar.